Bismillahirrahmanirrahim. Demek linzalar ve optik asbablar. Ha? Birinci mesele. İki tane noktavi yorulik manbayı birbirinden 25 cm masafada joylaşken. Manbalar orası ge, ularının birinden 5 cm masafada yığıcı linza joylaştırılgen. Demek birinci manbadan linza geçe masafa kança? 5 cm. İkincisi geçe? İkinci 20. Ha? Bunda her iki manbanın tasviri bitta noktada asılı bo'ldi. Nima bir xil ikkalasi uchun? Kichkina f bir xil. Linzaning fokus masofasini toping. Tamam. Mana ikkita linza, ikkita nima? Yorul manbayi. Mana birinchi linzada D1, ikkinchisi D2. D1 f dan kichikligi ko'rinib turibdi, to'g'rimi? Ha. Demak, D2 unda f dan katta. Kichkina f'lar teng. D2 20ligini bilib oldik mana bu ikkalasi 25ligidan. Demek birinci de mahum tasvir bulan uçun bu minus. Ha? İkinci de hakki tasvir plus. Tamam şu yoldan F'in topu olamız. 8 cm ile fokus masofası. Doğru mu? Kimlerde çıktı? Kamçilik. Şunuz değil mi? İkinci mesela. Bugün fokus masofası 7,5 cm bulan yığı uçun linzada 15 cm masofada joylaşken. 7,5 cm demek ne bu? Katta F 15 cm. Tezroq kichkina D. Uning tasviri linzadan qanday masofada hosil bo'ladi? Qaysi F? Kichkina. Linzani kattalashtirishni ham so'rayapti. Demak, haqiqiy tasvirda F ni topa olamiz va qani topamiz. To'g'rimi? Buyum yig'uvchi linzadan 3 fokus masofasida turibdi. Kichkina D teng 3 F. Onu çizikli ölçeğimi özüden içim artık küçük buladı. Ne var topuş gerek? Kattalaştırış topuşumuz gerek. Ne? Demek fokustan katta hakkı tasfır. Şurada kişkin F'in topu olamız. K'nı bir topu olamız. Doğru? Dördüncü mesela. Edirlik radyusları Mosravich'te 0,2 metre ve 0,3 metre bulgen iki yoklama botluk linza yordamı da. Buyumning 10 marta küçükleşken tasfırı. Olindi. Linza yasalgan moddaning sindirish ko'rsatkichi 1,5 linzaning fokus masofasini aniqlang. Qaysi formulani chiqaruvdik? F barobar 1 taqsim L linza minus 1 1 taqsim R1 minus 1 taqsim R2. Tamam, shu yerda F topib olamiz. 5-chi masala. Odam 4,5 metr uzoqdan rasmga olganda, uni tasvirining balandligi 40 mm'ga teng bo'ldi. Fotoapparat obyektivining fokus masofasi 10 cm'ga teng bo'lsa, odamning bo'yi qancha bo'lgan? Demak, fotoapparatni obyektivida nechta linza bo'lishidan qat'iy nazar, umumiy bitta qanaqa linza vazifasini bajaradi? Yig'uvchi linza vazifasini bajaradi. D hamisha fokusdan nima bo'ladi? Eshikni qancha joydan rasmlab olamiz? Jo'nlab yuribmi? Hiç mi olsa fotoaparatta kanaka tasvir edin, istiyle. Doğru. Şurada F'nin topu olamız. K'nın formülasından F'nin koyup denkleştiremiz. Tamam. Ana, aş. Geç ödük mü şuna mesela? Sonu fakat boş ko. Geçkemiz ha? Şunarlı. Altıncı mesela. Mikroskop linzalarının fokus masofaları Mosravich'te 0,5 cm ve 2,5 cm. Bu masalani yechganda sizlarga aytib ketdim. Qaranglar, obyektiv va okulyarni aytmasa, demak nima dedik? Birinchisi obyektiv, ikkinchisi okulyar. Chunki birinchi obyektiv oladi, keyin okulyar. Shuna tushunasizlar dedik. Linza orasidagi masofa 40 cm. Bunda mikroskop obyektni necha marta kattalashtirib ko'rsatadi? Xo'sh, mikroskop kattalashtirish nimaga teng edi? K1 K obyektiv va K okulyarni ko'paytiramiz. Xo'sh, birinchi obyektiv qayerda hosil qiladi tasvirni? Demak, qarib qayerda? L da mı? Qarib taxminan L da hosil qiladi. L nima? O'sha obyektiv okulyar orasidagi masofa taxminan. Bu yerda taxmin juda ko'p lekin. Chunki tubus haqida biz gaplashmadik. Taxminan o'sha yerda hosil qiladi. Xo'sh, demak, bu L masofa nima bo'ladi obyektiv uchun?
Kiçkine D mi? Kiçkine F mi? Kiçkine F bulat da. Ha? Tasvir geçemez ofa. Linzada. Ha? Tasvir geçemez ofa bulat. Aa, D nima bo'ladi bunda? Mana, qaranglar da, shunda ko'p xato qildik-ku. K degani o'zi F taqsim D, ha? Mana, buni o'rniga demak, nimani qo'yapmiz? L ni qo'yamiz-da. Obyektivda, ha? L ni qo'ydik. Nima uchun? Qarib L da bo'ldi. Endi buni D o'rniga nima qo'yaman? Ha? Fokusi nima uchun? Chunki qarib fokusidan ga yaqin, ya'ni fokusdan sal katta joyga qo'ydik. Salgina, ha? Salgina katta joyga qo'ydik, eslaringizda bo'lsa, ko'proq katta qilish uchun. Ha? Okulyar chendi. Qana edi? Ka okulyar. Okulyar uchun F nima bo'ladi? D0 nima uchun? Chunki ana F degani nima o'zi F degani? Linzadan tasvirgacha. Okulyardan tasvirgacha D0 bo'ladi, buni aytdik, D0 da hosil qilib beradi, chunki hammamiz D0 da yaxshi ko'ramiz shu uchun. Xo'sh, bu nima bo'ladi u uchun? F okulyar nima uchun? Ha, nima uchun bu bo'ldi? D ni o'rniga nima uchun bu keldi? Chunki obyektiv qayerda hosil qilib berdi? Okulyarni fokusida yaqin joyda hosil qilib berdi. Fokusdan ham sal kirdi. Ha? Chunki mavhum ta'sir qilish kerak-ku. Salgina kirdi. Ana. Shuni eslab qolsangizlar, adashmaysizlar. Shu yerdan kattalashtirishni topib olamiz, ko'paytirib. To'g'rimi? Yaqindan ko'rarchi 10 santimetr masofadan kitobni o'qiy olsa, u normal o'qishi uchun optik kuchi qanaqa bo'lgan ko'zoynak taqish kerak. Ko'zoynakni optik kuchi 4 minus 1 taqsim D1. D1 nima bizada? To'g'rimi? 8-chi masala. Fokus masofasi 2,5 santimetr bo'lgan lupa buyumni necha marta kattalashtiradi? Lupaning kattalashtirishi D0 taqsim F, to'g'rimi? To'g'rimi? 9-chi masala. Buyumni 20 marta kattalashtirib ko'rsata oladigan lupaning fokus masofasi qancha? Hozirki formulamiz yana D0 taqsim F, ha? O'sha yerdan F ni topib olamiz. To'g'rimi? 10-chi masala. Mikroskop linzalarining fokus masofalari mos ravishda 1,5 santimetr va 2,5 santimetr. Linzalar orasidagi masofa 30 santimetr. Bunday mikroskop obyektni necha marta kattalashtirib ko'rsatadi? Eshitdingizmi hozir? Yana shu formula. Faqat soni boshqa, ha? To'g'rimi? 11-chi masala. Fokus masofasi 30 santimetr bo'lgan linza buyumning 3 marta kichiklashgan haqiqiy tasvirini hosil qiladi. Buyum linzadan qanday masofada? Qanday yozamiz? F kichkina D kichkina F bog'liqligini. Plusmi ikkalasi ham? Plus. Tamam, kattalashtirishga keltirib qo'yamiz. Chiqadi. D. 1,2 metr masofada turgan ekan, ha? To'g'rimi? 12-chi masala. Birinchi fotoapparat obyektivining fokus masofasi 4 santimetr, ikkinchisi 5 santimetr. Bir xil masofadan turib bitta obyektni fotosurati olinganda obyektning qaysi fotoapparatda olingan surati kattaroq chiqadi? Darsda yechganlarda birinchisi edi nimaga? 5 va 4 edi, ha? Shunisi almashgan. Yani, fotoapparat uchun, obyektiv uchun yozdik. Formulani kattalashtirishga keltirib qo'yamiz. Bu yerdan ko'rinib turibdi. Birinchisini fokusi kichik bo'lgani uchun kattalashtirishi ham kichik bo'ladi. To'g'rimi? 13-chi masala. Fokus masofasi 40 santimetr bo'lgan qavariq linzadan buyum 50 santimetr masofada turibdi. Linzaning chiziqlik kattalashtirishi qanday? Kattalashtirish o'zgarmaydi. F taqsim D. Faqat sizlarni adashtiradigan narsa linza formulasidagi ishora. Ha? 1 taqsim F ni oldidagi ishora, 1 taqsim kichkina F ni oldidagi ishora. 1 taqsim F demak, qavariq linzada. Plus mu minus mu? Plus. 1 taqsim kichkina F. Hozir plus, ha? Nima uchun plus? Hozir. D. Ha, D qayerda? D qanday? F dan katta. Tamam. Shuni bilsang bo'ldi. Mana. Chiqdimi? Shunaqa? Chiqdi. 14-chi masala. Fokus masofasi 20 santimetr bo'lgan qavariq linza ekrandan 60 santimetr masofada turibdi. Nima bu 60 santimetr? Kichkina F, to'g'rimi?
اتران دیگه نه متاثر تر دیگه نجوا اتران ده بیم کت تلاش کن کی تاثر اصل بود بیم و اتران آرسته کی مسافه کنده بولاد نمان توپش کره د پلیس اف نه د پلیس اف نه د منوس اف هم بولشون کی نه کاچون کایرده تا کایوکا تر ده بیم لینزا بلن بیم آرسته کی اتوبی تر تاثر تورم بتوانی اتوبی تر Doğru mu? 15. masala. Obyekt birinci sınıf orta aralığı 12 yarım santimetre bölge iki tomonu kabarı. İkinci sınıf orta aralığı 10 santimetre bölge iki tomonu botu. Ve üçüncü sınıf orta aralığı 5 santimetre bölge kabarı. Üçte bir bölge teydik duruyor. Yupka linzalardan ibaret. Obyekt birinci orta optik uçunu topi. Kanayrı formülans? Formülans kanayrı? Bir taksim F var o var. Bir taksim F1 plus bir taksim F2 bir taksim F3. D bilan yozsak-chi? D barobar D1 plus D2 plus D3 ketaveradi, tamam? Ana. To'g'rimi? To'g'ri chiqdimi? 16-masala. Bo'tiq sferik ko'zgu. Bo'tiq ko'zgu. Qanaqa linza vazifasini bajaradi bu? Qanaqa linzaga o'xshaydi formulasi? Qarq. Botuq sferik ko'zgu buyumning 4 marta kattalashgan tasvirini beradi. Buyum bilan tasvir orasidagi masofa 24 cm L. D plus F mi? F minus D mi? Ehtiyot bo'lasiz. Shu uchun tasvirlarni men bitta-bitta yasab ko'rsatdim. Shu bu yerda faqat sizlarni ishora almashtiradi. Bu formula 2 ta 3 ta formula esingizda qolib ketaveradi. Ko'zguning fokus masofasini toping. Chizamiz ko'zguni. Mana buyumni qo'ydik. Nurni tushirdik. Demak, mana bu yerda mana kattalashgan nima hosil bo'ldi? Tasvir hosil bo'ldi. Xo'sh, bu masofa nima? Ko'zguni qutubidan buyumgacha masofa. D, kichkina, to'g'rimi? Xo'sh, bu masofa nima? Kichkina F emas bu. Qarang, buyumdan tasvirgacha. To'g'rimi? Bu kichkina F emas, kichkina F nima edi? Tasvirdan Ya ko'zguda tasvirdan ko'zguning qutbigachada. Tushunaymi? Ana bu masofa F bizadan. Ana shunda adashasizlarni. Ya'ni bu yerda L degani F minus D bo'ladi. Plus emas. Tamam, shuni bilsak bo'ldi, bu yog'ini hamma biladi. Kattalashtirsa keltirib qo'yasizlar. Asosiy formulaga keltirib qo'yamiz D bilan F ni. Mana chiqadi. Kimda chiqdi? Kamchilik. Tushundingizlarmi? 17-chi masala. Qavariq sferik ko'zguning egirlik radiusi 40 cm. Demak, fokus masofasi? Fokus masofasi qancha? Nedirmi? Ko'zgudan 30 cm uzoqda turgan buyum. Tasvirning vaziyatini, yani f ni toping. Qavs ichiga yozib qo'ydim. Xuddi hozirga o'xshash. Endi qanaqa ko'zgu? Qavariq nima qiladi bu? Yig'maydi, qavariq linza yig'adi. Ko'zgu teskarisi degan edik. Sochadi qavariq. Mana nurlar sochiladi. Nurlarning davomini kesishidan nima hosil bo'ladi? Tasvir hosil bo'ladi mana. Mana masofa nima? Masofa. Kichkina D buyumdan ko'zguni qutbigacha, ha? Ko'zgugacha desak ham bo'ladi. Bu masofa qaysi? Kichkina F tasvirdan ko'zgugacha, ha? Bo'ldi. Minusligini yozamiz. Nima uchun? Chunki bu qavariq, botiq emas, qavariq. Ha, botiq linzaday xuddi. Unda desangizda bo'ladi. F demak R taqsim 2 ga tengligini chiqarganmiz. F demak 0.12 metr ekan, ha? Kimlarda chiqdi? Yarim kishida yo'q. 18-masala. Fokus masofasi 17 cm bo'lgan yig'uvchi linzaga uning bosh optik o'qiga parallel bo'lgan yorug'lik dastasi tushmoqda. Bu linzadan fokus masofasi 8,5 cm bo'lgan sochuvchi linza qanday masofada o'rnatilganda yorug'lik dastasi ikki linzadan o'tgach paralleligicha qoladi. Chizma chizamiz. Yig'uvchi linza, bosh optik o'qini qo'ydik, parallel nur tushirdik. Qayerga boradi? Fokusiga boradi. Agar boshqa narsa bo'lmasa. Tushunaymi? Endi mana bu demak kimni fokusi hozir? Yig'uvchi linzaning fokusi. Endi mana bu yerga sochuvchi qo'ysam nima bo'ladi?
Bunurni sochib yuboradi. Shundaymi? Qanday qilsam parallel yuboradi qaytarib yana. Qayerga qo'ysam? Uyni yarmiga. Mana yo'q ku yerda yarmiga. Ha. Eslanglar, mana parallel kelsa fokusga yig'ilar edi. Teskari haqida gapiryapmiz. Fokusdan bo'lsa parallel yig'iladim. Sotishda ham xuddi shunday. O'sha narsani o'z. Demak, mana bu masofacha nima ekan? Sochuvchining fokus masofasi ekan. Tushundingizmi? Ana bu masofa biz qidirayotgan narsa. To'g'rimi? Ana. Kimlar yechdi? Tushundingizmi? 19-chi masala. Fokus masofasi 10 santimetr bo'lgan sochuvchi linzaga bosh optik o'qqa parallel bo'lgan silindrik nurlar dastasi tushmoqda. Nurlar dastasi kelyapti mana. Linza ortida undan 20 santimetr masofada ekran o'rnatilgan. Chizaylik shuni mana. Qaraqa linza? Sochuvchi linza. Mana parallel nurlar dastasi keldi. Ha, bu nima qiladi nurlarni? Sochadi. Bu nima? Nurlarning davomi qayerga keladi? Fokusga keladi. Xo'sh, linza ortidan undan 20 santimetr masofada ekran o'rnatilgan. Bu demak, fokusi mana bu ekran, ha? Undan 30 santimetr diametrli dumaloq yorug' dog' hosil bo'lmoqda, ha? Mana bu sochilganlar kelyapti. Mana buni diametri bilan yorug'lik dastasining diametri bir xil bo'ladimi? Nima uchun? Sochildi. Sochildi-ku, katta bo'ladimi? Katta bo'ldi. Xo'sh, nurlar dastasining diametrini toping. O'xshashlik, uchburchaklarning o'xshashligi bu F masofa mana berilgan, deydirmi? Bo'ldi, mana bu yer D bizga qidirayotgan narsam dastaning radiusi. Demak, kichkina D ning katta D ga nisbati, F ning nimaga nisbati? D dan katta D gacha. Nima bo'ladi bizlarga? Katta F plus kichik F ga nisbati. Tamam? Shu yerdan topib olamiz D ni 10 santimetr ekani. Kimlarda chiqdi? Kamchilik. Bu masala qiyin emas. Salgina chizma chizib tasavvur qilish kerak. Tamam. Juda katta masala emas. To'g'rimi? 20-chi masala. Nuqsonsiz ko'zning eng yaxshi ko'rish masofasi 25 santimetr. Uzoqdan ko'rar odam ko'zining eng yaxshi ko'rish masofasi yarim metr bo'lsa, bu odam optik kuchi qanday bo'lib ko'zoynak taqish kerak? D barobar 4 minus 1 taqsim D. Tamam. Hozir yechdik bunga o'xshagan. To'g'rimi? 21-chi masala. Kishi optik kuchi 1,5 dioptriya bo'lgan ko'zoynakda o'qimoqda. Uning ko'zoynaksiz eng yaxshi ko'rish masofasini toping. Buni ham yechdik, shunga o'xshagan. Yana hozirgi formulamizdan nimani topamiz? D1 ni topamiz, D0 ni bilamiz. Demak 40 santimetrdan yaxshi o'qiraydigan, ha? Ba'zi odamlar ko'rsangiz mana bunday qilib o'qiydi. E'tibor beryapsizlar? Ko'proq yoshi katta odamlar. Mana bunday qilib o'qiydi. Bunday kelsa ko'rmaydi. Lekin masalan, shu yo'ldan bir kishi o'tib ketayotgan bo'lsa, siz bilan biz tanimaymiz. Ular shu yerdan ko'rib taniydi. Ha, uzoqni yaxshi ko'radi ular. Bitta buyumni 2 marta 90 santimetr va 165 santimetr uzoqlikdan suratga olinda tasvirni o'lchamlari 4 santimetr va 2 santimetr bo'lsa, fotoapparat obyektivining optik kuchi qanday? Chiqarilgan shu formulani tayyor. Yodlab olinglar dedim, kerak bo'ladi dedim. Darsda ham unga o'xshagan yechdik, faqat sonlari boshqa edi. To'g'rimi chiqdi? Xo'sh, 23-chi masala. Mikroskop okulyarining fokus masofasi 4 santimetr. Obyektiv va okulyar orasidagi masofa 16 santimetr. Mikroskopning kattalashtirishi 300. Mikroskop obyektivining fokus masofasini toping. Yana shu formuladan foydalanamiz. Demak, L taqsim F obyektivni D0 taqsim F okulyarni ko'paytirsak, nimani beradi? K ni beradi 300 ni. Shu yerdan obyektivni fokus masofasini topib olamiz. 1 taqsim 300. Juda kichkinacha ekan. To'g'rimi? Chiqdimi shunaqa? Xo'sh, 24-chi masala. Ekranda yig'uvchi linza yordamida elektr lampaning 2 marta kattalashgan tasviri hosil qilindi. So'ngra linzani ekranga 36 santimetrga yaqinlashtirib, lampaning 2 marta kichiklashgan tasviri hosil qilindi. Dastlabki vaziyatda lampa va linza orasidagi masofa qanday bo'lganini toping. Demak, D1 ni topib olishimiz kerak. Xo'sh, demak, ikkita holat uchun yozamiz. Ikkita holatda ham qanaqa tasvir? Haqiqiymi? Haqiqiy yig'uvchi linza
f ikkita holatda ham o'zgarmaydi, to'g'rimi? Demak, bularni tenglashtirsak bo'ladi. Faqat ikkinchisida qancha surildi? 36 ta. Nima uchun qo'shmasdan, ayirmasdan qo'shdik? Ha, nima kamaydi 36 taga? Tasvir bilan linza orasi kamaydi, ha? Ekranga qarab surdik, deyapti linzani. Mana shu yerda ham o'zi ishora asosiysi. Ko'pchilik bu yerda d bir minus l deb ketadi. Shu yerda ishorani tushunsangiz, tamom. Buni tenglashtiramiz, d2ni ketirib qo'yamiz. Kattalashtirishdan f1 f2larni ketirib qo'yamiz, kattalashtirishlar bor bizada. Chiqarib olamiz. d1 36 santimetr ekan. Chiqdimi shunaqa? Xo'sh, ekranni yig'uvchi linza yordamida elektr lampani 2 marta kattalashtirish ta'siri hosil qilindi. So'ngra linzani ekranga 36 santimetrga yaqinlashtirib, hozirgi masalada topgan narsamiz bu yerda berilyapti. Lampani 2 marta kichiklashgan ta'sir hosil qildi linzaning fokus masofasini toping. Endi oson. Ha? Aslida biz hamda topib olishimiz kerak edi buni. O'zi sizlarga berib qo'yilgan bu. Ana endi bu topilgan bo'lsa bizga oson. Mana ketirib qo'yamiz. Fokusini topib olaveramiz bittasidan. Ikkinchisiga qo'ysak ham farqi yo'q, ha? To'g'rimi? 26-chi masala. Egrilik radiuslari mos ravishda 0,2 metr va 0,3 metr bo'lgan ikki yoqlama bottiq linza yordamida buyumning 10 marta kichiklashgan tasviri olindi. Linza yasalgan moddaning sindirish ko'rsatkichi 1,5, linzadan tasvirgacha bo'lgan masofani toping. Biroz shuna yozsak, minus shart emasmi? Nima uchun? Ikki tomonda ham bor. To'g'rimi? Bu yoqda ham minus bor buni oldida. Mana bu R'larni ham minusi bor-ku ikkalasiniki. Chiqadimi? Ketadimi? Tamam. Ana endi sochuvchi linza bo'lgani uchun ikkalasi ham minus bo'ladi, chunki hamisha mavhum bunisi o'zi minus sochuvchida. Bu yerdan F ni topib olamiz. Ketirib qo'yamiz K'ga. Demak, 0,216 metr masofadan uzoqda linza tasvir hosil bo'lgan ekan, ha, linzadan. To'g'rimi? Xo'sh, 27-chi masala. Egrilik radiuslari mos ravishda 0,2 metr va 0,3 metr bo'lgan ikki yoqlama bottiq linza yordamida buyumning 10 marta kichiklashgan tasviri olindi. Linza yasalgan moddaning sindirish ko'rsatkichi 1,5, linzadan buyumgacha bo'lgan masofani toping. Hozirgi masala, farqi nima endi? Endi deni so'rayapti. Xuddi hozirgi ishimiz. Agar oldingi masaladan foydalansak ham bo'ladi o'zi. Ha? Deni topib olamiz. 2,16 metr ekan buyumgacha linzadan bo'lgan masofa, ha? To'g'rimi? 28-chi masala. Yupqa sterjin yig'uvchi linzaning, yupqa sterjin degani mana shu narsani. Yig'uvchi linzaning bosh optik o'qi bo'ylab joylashtirildi. Rasmi ham chizilgan manimcha. Mana yig'uvchi linza, mana sterjinni qo'ydik. Agar sterjinni bir uchida joylashgan obyekt 4 marta kattalashsa, ikkinchi stakchisi 2,75 marta kattalashsa, nima uchun ikki xil kattalashyapti? Orasi ikki xilda. Mana shu yerda linzani qo'ysam, mana burni birinchi tomondan linzagacha bo'lgan masofa bilan ikkinchi tomondan linzagacha bo'lgan masofa farq qiladimi? Albatta farq qiladi. Qayam farq qiladi. Sterjinning bo'ylama kattalashtirishi qanaqa? Qanaqa bo'ladi o'zi kattalashtirish? Mana bu yerda kattalashtirilgan holat hosil bo'ldi, ha? Bu yerda 1 ning kattalashtirishi, bu yerda 2 ning kattalashtirishi. Bu sterjinning birinchi uchidan linzagacha masofa, bu ikkinchi uchidan linzagacha bo'lgan masofa. Xuddi ikkita buyumdan qarayapmiz-da, to'g'rimi? Bo'ldi. Mana bu F1 birinchi holatda, ha? Mana bu D1 bo'lganda, ya'ni birinchi uchidan linzagacha bo'lgan masofa. Bu F2 yana ikkinchi uchidan mana ikkinchi uchun tasviridan linzagacha bo'lgan masofa. Mana K'ni yozib olamiz. Tamam. F1, F2 ni K'ni formulalardan alohida topib olamiz. Birinchi, ikkinchi nuqta uchun keltirib formulamizga qo'yamiz. Ana endi D1 minus D2 ni yo'qotamiz. K1 plus K2, K1 ko'paytirilgan K2 teng ekan. 11. Yaxshi masala ekan, ha? Kimlarda chiqdi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 29-chi masala.
Şunu uzun formülasını söyleyip demek ne çıkadı? K1 o var. K1 kupaytırılgan. K2. Hüttü şu masalanın özü. K'nı topu olamız. D2 minus D1'ni koyamız. Demek K1 o var. K1 kupaytırılgan K2. Şu masala tüşkan payıda kayıtıp hesablaş şartmaz. Çünkü formülasan esimizde kaldı. Demek bana şu stercinini bu uçu K1 madde kattalaşsa bunu ise K2 madde kattalaşsa uzunu kattalaştırır için içi madde bulur iken K1 K2 madde bulur. Deyiz. Kimler düşündü? Yeçi bilardı. Ne için bunu aklasın? Yok götürsün ki yok götürmesin. Asıl bir. Yok ben bileydi. Düşünüyor musunuz? Ben otuk gidiyor ama. 30. masala. Yığıcı linzanın boş optik okuda. Ondan fokus masofasından bir yarım madde katta uzaklıkta joylaşken. Ama bir yarım? Noktavi mamba 2,5 milimetre sekund tezlik bilan o'qqa perpendikular siljiy boshladi. Mambaning tasviri qanday tezlik bilan harakatlanadi? Bunga o'xshagan masala yechgan edik. Eslaringizda bo'lsa. Demak, kattalashtirishni yozib olamiz. Xuddiki hozirgi ikkita nuqtani ko'rganimizga o'xshagan. Demak, nuqta V1 tezlik bilan T vaqt harakatlansa qancha masofa yuriydi? V1 ko'paytirilgan T yuriydi. Ya'ni D1 nuqtada edi, D2 ga o'tdi linzadan, ha? Mana shu D2 minus D1 V1 ko'paytirilgan T ga teng masofa. A tasvir uchunchi? Tasvir qancha yuriydi? F1 minus F2 ni yuriydi. Birinchi holatda tasvirdan linzagacha bo'lgan masofa F1 edi. T vaqtdan keyin F2 bo'ldi. Shu masofani qanaqa tezlik bilan o'tdi? V2 tezlik bilan o'tdi qanaqadir bilmaymiz. Tela demek bir xil, ha? Şu yerdan V2'ni topa olamız. Bana indi yığıcı linza formülasından bana D bor. Kişkin F'ni topa olamız. Keltirip örünge koyamız. Demek 2 marta katta tezlik bilan tasvir harakat kıladı deyip eken. Ağzaki hem geçiyorduk eserizde biz. Doğru mu? Anlaş. Şunarlı mı? Sağol bor mu?